Hammaga salom, sizlar bilan man. Hammaga salom, sizlar bilan man o'sha Muzlik davri yerosti filmi bo'ladi-yu, короче, yani Shimu, ha, Shimu. Godzilla filmlardagi muz qiroli Shimu. O'shani qo'yishga qaror qildim. Ну, qarshiliginglar yo'q bo'lsa kerak. Hop, bugun oldingi videolarda eslanglar. Man qishloqda yashardim va mer mani haydashga majbur bo'ldi. Merni o'ldiring degan gapimdanoq meni haydashni boshladi. Qishloqdan haydadi, lekin men stop. Bu mavzuni keyinroq olamiz. Bu nega bunday bo'lishi mumkin? Hop, qandaydir sirli eshik. Qandaydir suv kelyaptimi? Quduqmi? Nega olmosdan quduq? Bilmadim umuman. Bilmadim men, bilmadim. Bilganimda sizlarga aytardim-ku, bilasizlar. Hozir orqasiga borib ko'raylikchi, orqasida nima bor? Yo, eshikmi? Eshik nega? Eshik. Kiramiz. Tugma. Ya, almazli blok ketdi. Menga bu kerak. Almazli blok kerak. Ortiqchalik qilmaydi va almazlik blok, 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 blok qancha qilsa. Qani almazli blok, almazli blok. Bu yerda almazli blok qani? Qani almazli blok, ey? Yo'q, qani u? Стоп, ana u yerga kirib ketdi. Demak, men mana shu yerga hozir tushayotgan joyimda almaz bor. Yes, diamond. Eng qimmat diamond blok deb yozib qo'ygan. Hop, стоп. Стоп, haqiqiy emas. Haqiqiy emas. Bu kimdir pul ishlash uchun shunday qilgan. Bo'ldi, tushundim. Hozir bu yerni ochamanda ketdim. Стоп, nega yo'q? Yo'q. Bu qishloqda men birinchi marta man oddiy quduq, katta chuqurmi deb o'ylasam, uzoqdan chuqurga o'xshaydi. Keyin konmidi bu? Lekin yopib tashlangan kon. Kon negadir yopib tashlangan. Demak, kirmaganimiz ham ma'qul bir tomondan. Ha, kirmaganimiz ham ma'qul deyapman sizlarga. Nega? Chunki biz kirsak uyalib ketishimiz mumkin. Shuning uchun esa qiyib turish kerak bo'ldi. Hello guys. Hello. Biriga kel. Kimindi? Tip tip tip. O'lgan tarakan raqschi ikki dun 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 dun. Ha, bo'ldi, jim. Hop, jimdan bo'ldi, jim. Uskuna. Balkim men bu uskunani stop. Bu qurilmani nomi menimcha 5 4 6 3 so'roq. Demak, bu raqamlar qidirilmoqda. Qani ichiga kiraylikchi. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Hop, buraya. Biz pul yo'q. 1000 1 1 1 1 1 stop. Chiqib ketdi. Ya, nega men yozolmayapman? Ha, mayli, chunki bu yozib bo'lingan raqam sonlari. Chin kech ham bo'lib qolibdi. Men tezroq uyimga ketishim kerak. Kon juda qo'rqinchliga o'xshayapti boyagi. O'ylashingiz mumkin, nega sen unday xonada yotasan deb. Chunki men juda ham qo'rqinchli, qo'rqaman men chunki ko'chada yotishdan. Xo'p. Nega bu yerga yopib tashlangan deysizmi? Hozir o'tiraman-da, ko'rsataman sizlarga. Mana mening to'rtta yo'qolgan bloklar menda. Hozir. Qani. Qani, bazamga kiraylikchi. Qani, yopib qo'yaylikchi. Mana mening barcha boyliklarim. Ey, sen kimsan? Shuni yo'qol. Men seni o'zimga ko'rib oldim. Endi hech qachon chiqmayman. Men emas, chiqasan baribir. Chiqmayman dedim. Ha, chiqasan, chiqarib tashlayman. Chiqolmaysan. Meni faqat to'rtta afsungarlarim xo'rlangan. Lekin men u yerdan qochib ketdim. Qochgan bo'lsang, men hozir seni iziga qaytarib qo'ya olaman. Qanday qilib? Afsungarlarga aytaman. Men ketdim, do'stlar, men hozir borganim. Hammaga xayr, do'stlar. Buning ichidan men bu meni boshqara olmaydi. Men o'chiraman. Hammaga xayr. Bu Shimoni oxirgi so'zi edi. Shimonining oxirgi videosi. Agar 50 ta obunachi to'plab berilmasa, men uni o'ldiraman ichiga kirib. Obuna bo'llaring. Seni o'ldiraman senlarni. Obunachilar. Obuna.